Poçtaki parol login keladi. edu.dimark.uz'dan kiramiz. Hozir men sizlarga uyga vazifani jo'natadigan joydan boshlab bera qoling. Ko'pchilik shuni tushunmayapti, savol berishyapti, uyga vazifani qayerga jo'natamiz deb. Uyga vazifani mana birinchi darsga kiramiz. Birinchi darsga kirganimizdan keyin dars videosi, dars videosida darsga taalluqli audio podcast. Audio podcastdan keyin mana tagida darsni uyga berilgan vazifalarni yuborish uchun joy mana. Mana mana shu joyga yozilgan narsani yozamiz. Audio bo'lsa mana dabay fayl bilan audio tashiymiz. Dabay fayl bosamiz mana o'zimiz kompyuterimizda yoki telefonimizda belgilangan joydagi audioni start qilib qo'yamiz, upgrade qilib qo'yamiz. Keyin u bu yoqqa chiqadi. O'qituvchilar mana men uyga vazifa topshirganlar bor. Mana Dilshod Shukurov jo'natgan, lekin audio jo'natmagan. O'shaning uchun hali uni dars qabul qilmagan. Audio jo'natmasanglar ikkinchi darsga o'ta olmaysizlar. Shuni esingizdan chiqarib qo'ymanglar. Mana tekst bo'yicha. Shahzod Shon hozir uni. Shahzod Shon yozdi mana audio ham jo'natgan. Qabul qilingan, keyingi darsga o'tgan. I darsni uyga vazifasini hech qachon ham kommentariya degan joyga tashlamanglar. Bu yerda sizlar fayl jo'nata olmaysizlar. Bu birovniki bu. Har bittaning o'ziniki bor mana. Mana Muhammad Ali degani bor. Kecha savol berdilar, audio javob yubora olmayapman deyaptilar. 9 marta qilib ketma-ket. Kommentariyaga atvet yozganlar ular. Mashqga atvet yozganlar. Uyga vazifa yuborilgan joyini topa olmaganlar. Muhammad Ali, eshitayotgan bo'lsangiz, xuddi shu mana tepaga chiqasiz, mana dars videosi, dars videosining tagida audio podcast, uni tagida mana uyga vazifa yuboriladigan joy. Uyga vazifani faqat shu yerga yuboramiz. Dabay fayl. Tushundingizmi? Tushundinglarmi qolganlar? Uyga vazifa yuboriladigan joyi ko'rdinglarmi? Men hozir audiolar o'sha vazifa jo'natilgandan keyin qanaqadir qabul qilindi degan xabar keladimi bizaga yoki har qancha vaqtda o'zimiz kirib tekshirib turish kerakmi? Men bu Chatium telefonda ham Chatium degan programmasi bormi? Bor. O'sha Chatium degan programmaga kirilganda eng главный страницасida print degan yozuv chiqib turadi. Aha. Agar Chatium mana uydam liniyasini yoqib qo'ysa SMS bo'lib keladi tepadan. Unda tushirganda ko'riladi. Hozir ham telefonga o'tib ko'rsatib beraman. Tushunarli. Ikkinchi savolim mana bu darslarda o'tilayotganlarga boru, prezentatsiya boru, masalan, dialoglar, boshqa. O'shalarni ham qanaqadir bir yuklash naqasi bormi? Masalan, kecha birinchi darsni masalan, dialogni men o'qiyman deganimda, o'zgina videodan o'qish qiyinlik bo'ldi-da, ya'ni masalan, menimcha vaqt oraliqda bo'lsa, o'tkazib, yana o'qib o'tkazib, keyingi betlarga shunaqa. Prezentatsiyasini o'qituvchi agar kerak bo'lsa yuboradilar. Bor hammasi. O'shani agar birini kiritib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, agar anaqa qilsa yoki mana saytga PDF qilib joylab qo'yaman. Aha. Chetdan bir hammasi kechat qilib olsa bo'ladi. Zo'r bo'lar, zo'r bo'lar, mana shunga yuklab qo'ysangiz. Aha. Xo'p, uyga vazifa yuboradilar. Ishlaydiganlarni ham shunday qilsa zo'r bo'lardi, mana shu podkastni ham. Qaysini? Podkastni ham mana shunday postoyanni onlaydan eshitadiku, biz onlayn eshitadigan qilsa ham zo'r bo'lardi-da, postoyanni sviyasi bo'lmaydiku bir xil joyda. Kompyuterda bitta downloader degan programma bor. O'sha programmani ustaronka qo'yib olsangiz, mana shu saytga kirsangiz, avtomatik tagida sketchup degan joy chiqadi. Podkast sketchup qo'yib olsangiz bo'ladi. Agar jack kerak bo'lsa, har bitta darsdan keyin podkastni mana MP3si bor, gruppaga tashlab qo'yaman. Shunday qilsak zo'r bo'lardi. Chunki bu podkastlarni o'zini saytidan kirib internetdan skechat qilish sal muammoroq, o'shaning uchun. Xo'p, mana birinchi dars bo'lgan bo'lsa, uyga vazifalarni yuborgan odamlar ikkinchi darsga do'stib olgan. Bilsanglar, mana har dars, har bitta 6 ta darsdan keyin imtihon bor. Bilasizlar buni? O'shaning uchun har bitta darsni uyga berilgan vazifalarini aniq tiniq qilib cho'tki qilib topshirib borishlar kerak, sababi 6-chi darsdan keyin aynan shu o'tilgan tema bo'yicha uyga vazifa imtihon bor 6-chi darsdan keyin. Xo'p. Xo'p, mana telefonga, Gmailga SMS keldi, mana hammaga. Gmail degan joy mana, ko'rdinglar? Gmail. Pochta shetga keladi.
Pochtani topolmayib kelganligi uchun. Mana bu A turibdi burchida. Ko'rinyaptimi? Shu A ni ustiga bossanglar mana Gmail akkauntni qaysi birda turgani. Kimdadir 2-3 ta akkaunt bo'ladi. 2-3 ta akkaunt bo'ladi deb bittasini yuborgan bo'ladi. A bu yerda u noto'g'rida turgan bo'ladi. Menga kelmayapti deb bizaga SMS yozyapti. Mana shunga kirib tekshirib ko'rishingiz kerak birinchi. To'g'ri turibdimi yoki yo'qmi? O'sha yuborgan akkauntingizlar shetdami yoki yo'qmi? Qarab ko'ringlar, to'g'ri yubordinglarmi yoki yo'qmi? Mana misol uchun mana menga kelgan SMS. Yana bitta oson yo'li. Mana misol uchun parol mana bitta. Sizning parolingizni bosib qo'ygan. Bu parolni o'zgartirib o'zingizga moslab qo'yishingiz mumkin. Mana ham o'zimga moslab o'zgartir. Xo'p, mana bunaqa bo'ladi. Mana shunga pochtamizni yozishimiz kerak bizga. Yo'q, hozir to'xtang. Ko'ryapsizlarmi burchakda vastanavit parol degan bor. Ko'rinyaptimi? Bosamiz. Zabili parol chiqdi. Parolni esimizdan chiqarib qo'ydik, misol uchun yoki parol menga kelmadi deyapti. Parol menga kelmadi deyapti, lekin bizdan do'stu borgan unga. O'sha Gmail bizaga jo'natgan Gmailiga do'stu borgan. O'sha Gmail mana shu edu.edu.dimar.uz ga kiradi-da. Zabili parol qiladi. O'sha yerga Gmailini kirgizadi hozir mana. Mana Gmail kirgizdik. Mana parol отправлен deyapti o'zi. Silka yuborildi mana. Chiqdi yashili. Endi boyagi pochtaga qaytamiz. Pochtaga qaytamiz, bitta abonavleni qo'yamiz. Keldi, ko'rdinglarmi esimiz? Ko'rindimi mana qorada turibdi. Mana link keldi. Ko'rayotganimizdek uzun link keldi. Ustiga bosamiz. Ana endi bu yerda parol yozishimiz kerak. O'zimiz uchun yangi parol qo'yamiz, o'shani yana bitta faktor yozamiz. Parolni almashtirib olish bu, o'zingizga moslab olish bu. O'zingizga qulay bo'lgan parol yozib qo'yasizlar, qachonki kirganda esingizda turishi uchun. Sag'raynni bosib qo'yamiz. Mana, ko'rdinglarmi? Parol o'zgardi. Boyaga 99 degan bir balo parol uchun yo'q. Uni tersam endi kirmaydi bunga. Faqat o'zimni Gmailim va yangi parolimni tersam kira olaman mana shunga. Mana tepada burchakda ko'rgan bo'lsanglar, mana Chatium degan programmani sizlarga predlagat qilyapti, skachat qilib olishni. Xo'p, bu programma nima o'zi? Bu programma mana. Chatium ko'rinda Chatium. Telefonda boshqarish uchun oson bo'lgan funksiya. Xo'p, mana birinchi stranitsasida mana ko'rayotgan bo'lsangiz, darsni uyga berilgan vazifalari print qilgan bo'lsa, mana print degan yozuv chiqqan, men bunga kirib ko'rganman. Agar kirmaganligi bu qora bo'lib turadi. Tepada uyda ham lina bo'lib keladi, anaqa joyda bildirib keladi. Xo'p, mana uchinchisiga kiramiz. Demak, endi bet ko'rmayapti. Launch programma? Bor bu. Play Marketda bor. Xuddi o'sha kompyuterniki bilan bir xil, bu osonroq ham. Mana dars Darsa audio podkasti. Endi buni kompyuterdan farqli ravishda betda uyga beriladigan vazifa birinchi stranitsada bo'lmaydi.
Bu mana bitta bo'ladi. Tepada ko'rayotgan bo'lsanglar, urok, zadaniya, atvet degan joy bor. Ko'rinmoqdimi? Urok, zadaniya, atvet. Ko'rinmoqdi. Zadaniyaga bosamiz. Mana zadaniyaga bosganimizda mana atvet, добавить файл chiqadi. Bu telefonda ko'rinishi bu. Boya kompyuterda ko'rinishini ko'rdik. Bu yoqqa ham mana atvetimiz yozamiz, добавить файл qilib telefondan o'sha audioni yuklab qo'yamiz. I отправить отчётni bosamiz. Отправить отчётni bosganimizdan keyin o'qituvchi bizaga javob berganini bilishimiz uchun mana uchinchisiga kiramiz, ya'ni ответ degan joyga kiramiz. Agar o'qituvchi mana print degan bo'lsa, mana print bu yerda hammasini kuzatib borishimiz mumkin mana. Boshqalarnikini ham ko'rinadi. Ko'rinmoqda? Hammaga. I urokka qaytamiz. Abdulloh aka, men telefonda uydan yoqishni ko'rsatingchi, masalan tekshirildi deb keladingiz-ku. Ha, chatimdan. Uyga vazifanimi? Yo'q, mana chatim prilojeniyadan o'zi masalan tekshirildi deb uydan yana keladi dedingiz-ku telefonda. O'shani qanday yoqib qo'yadi, shuni ham ko'rsating. Bu chatim programmasi kirayotganingizda yangi ochasiz-ku. Boshida so'raydi anu razreshit uvedomleniyani chiqadi. Ko'pchiligimiz kirayotganda uvedomleniyani blokirovat qilib qo'yishimiz mumkin. Uni mana nastroyka bor, hozir ko'rsataman. Nastroyka kiramiz. Ko'rinmoqda nastroyka. Xo'p mana. Endi hammaning telefoni har xil, o'shaning uchun boshqacha ko'rinishi mumkin mana. Applicationga kiramiz. Menejerga kirdik, ko'rdik-ku. Mana shu yerda telefonda nima programma ustanovka qilingan bo'lsa, hammasi shu yerda ko'rinadi. Mana o'z chatim ham chiqdi, birinchisida turgan ekan. Ko'rindi? Chatim. Buga kiramiz. Mana notification degan yozuv turibdi, ko'rasizlarmi? Yes turibdi, yoqib. Mana ovozli qo'yib qo'yishimiz mumkin. Ko'rasizmi? Ovoz. Ha. Ovozini yoqib qo'yishimiz mumkin. Chiroq anu mana uydamlini qilib turadi anu. Migalka qilib turadi-yu, oq narsa. Mi telefon. Spishka. Yo'q, spishka emas, mi telefonlarda ham datchigi bor. SMS kelganda bilinib turadi. Ha. Shu narsani yoqib qo'yishimiz mumkin, ovozini yoqib qo'yishimiz mumkin, vibratsiyani ham yoqib qo'yishimiz mumkin, xolasi o'chirib qo'yishimiz mumkin. Mana ko'rinmoqda qattiq yoqib o'chirayotgani. Mana. Hello sound degan yoqdim. Vibratsiya. Mana indikator. Ko'rdinglar? Общий o'chirib qo'ysam bo'ladi tepada. Agar kimgadir xalaq qilayotgan bo'lsa. Mana. Qaygancha bilmaydi keyin, to'g'rimi? Ha, bilmay qoladi. Buni yoqib qo'yishimiz kerak. Mana yoqqanimizda birinchi mana vibratsiyani o'zi turibdi. Vibratsiya emas, mana kimgadir bilinish uchun musiqani yoqib qo'yamiz mana. Xuddi SMS kelganda qanaqa musiqa qo'ygansizlar SMS-ga? Xuddi shunaqa bo'lib keladi. Telegramiga misol uchun SMS kelganda qanaqa SMS keladi ovoz? Xuddi shunaqa ovozda keladi bu ham. Telegram bilan bir xil bo'ladi. Tushundinglarmi buni? Alla. Yana qanaqa savol bor? Telefon degani bo'yicha. Gmail akkaunt ochishni bilasizlarmi? Kimdirlar email jo'natyapti, anu mail.ru jo'natyapti, email jo'natyapti. Ko'pchilik Gmail uncha tushunmaydi. Chatim saqlanib qildim men hozir. Mana Gmail tushunmayman. Gmail ochishni bilmayapsizmi? Men Gmail ochishni ham bir ko'rsatib ketaman. Ko'pchilik tushunmasa. Mana mana bu yerda kirgan joyimiz boshqatdan ko'ramiz. Mi telefonlarda mana account degan joy bor, sinxronizatsiya account. Ko'rindi? Google ning tagida turibdi. Ko'rindi, pasport. Shuni ustiga bosamiz. Mana bu yerda turgan Google ga kirmaymiz. Bunga kirmaymiz. Eng tagida mana добавить account bor. Shuni bosamiz. Mana Google yozuv bu yerda chiqdi.
Google'la basamız. Kimlerdir parol koyulganız? Parol sorayım. Hop. Mana mana bitta eng tagida krit account bor. Agar ruscha bo'lsa sizda account chiqadi. Ko'rindi? Krit account. Chap tarafi eng pastida. Ko'rdinglarmi? Ha, ko'rindi. Bosamiz for myself bor. For myself bosamiz ham birinchisini. Agar ruscha bo'lsa xullas mana hamki ismini yozamiz. Misol uchun Dile sebebi deb chiqsa kerak, mana bu past. Dile sebebi bo'ladi. Xo'p. Next gan knopkani bosamiz. Dalshay bo'ladi ruschasida. Tug'ilgan o'n yil to'g'ri hammasini iloji bo'lsa to'g'ri yozishimiz kerak. Ism, familiya to'g'ri bo'lishi kerak. Kun, oy, yil to'g'ri bo'lishi kerak. Nimagaki bu postoyanni bitta narsa ishlatishimiz uchun hadi anu yeng ochib tashib yurgandan ko'ra bitta bo'lgani yaxshi. Hamma o'zinikini kirgizadi, menikini kirgizmaydi. Xo'p, gender deganga xo'p, ayollar bo'lsa female, erkaklar bo'lsa male qo'yadi. Dashini bosamiz, next knopkasini. Xo'p, mana bu yerda Google o'zi bizga variant chiqarib berdi mana. Google o'zi ikkita variant chiqarib berdi. Xohlasang shu variantdan foydalanishing mumkin deyapti. Ha, xohlasang yangi o'zimizdan yaratishimiz mumkin. Kim o'sha xoh fikrsiga qara. Men misol uchun o'zim yangi ochmoqchiman. Mana yangi ochsa bunaqa bo'ladi. Xo'p, yozamiz misol o'zimizga qulayrog'ini yozishimiz uchun men o'zi odatda ism nomerdan foydalanaman. Misol uchun ismimni yozaman, oxirga 7 ta nomerimni yozaman. Bu men uchun qulay, bu ismdan chiqib ketmaydi hech qachon. Mana shunaqa yozaman men har doim odatda. Endi hozir bu akkauntim borligi uchun buni yozmayman. Password so'raydi. Password eng kam 8 ta bo'lishi kerak. Lotinda i sonlar bilan kirilcha bo'lmaydi. Parol ham iloji boricha esda qoladigan bo'lishi kerak. Maslahatim ism yoki tug'ilgan yil, ism tug'ilgan yilni qo'shib yozsa bo'ladi. Bu esdan chiqmasa kerak hech kimda. Xo'p, parol bo'ldi. Dalshayni bosamiz. Mana bu akkauntimiz tayyor bo'yapti. Ichiga kiramiz. Next bosamiz. Eng tagida mana I agree degan joy bo'ladi. I agree, men roziman degani. Men yozilgan shartlarga men roziman degani. Bo'ldi, mana akkaunt ochildi. Bu akkauntni qanaqa tekshirib ko'rishimiz mumkin? Play Marketga kiramiz. Hop, Play Marketda mana burchagida ko'rasizlar, rasm turibdi, ST IELTS degan rasm turibdi. Tamam. Ko'ryapti? O'ng tomondan bosganimizda mana chiqdi, ko'rdinglarmi? Tagida turibdi mana. Hozir ochgan akkauntim. Abdulloh 176.47. Mana shundan foydalansam bo'ladi misol uchun. Ko'rinda bu akkaunt ochishni ham bilib oldinglar. Qiyin emas. Google'dan qanaqa tekshiriladi? Play Market'dan boshqatdan ko'rsatib yuboring. Qaysini? Play Market'dan qanaqa tekshiriladi akkaunt ochilganini? Shuni boshqatdan ko'rib oling, menda ko'rinmay qoldi.
Hop. Play Market degan joy bor, Play Store mana. Ko'rdingizmi? Ha, Play Market ko'rdim men. Ha, shunga kiramiz. Hop. Kirgandan keyin mana. Hop, o'ng taraf burchida, tepada. O'ng taraf burchida, tepada mana dumaloqda rasm turibdi, ko'ryapmizmi? Ha, ko'ryapmiz. Mikrofon oldida. Endi hammada rasm bo'lmaydi, buni men o'zim qo'yib qo'yganman. Üstüge basamız rasmı. Ha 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 ha. Hani çık geldi akkauntla. Ha. Kurumda akkauntla. Şundan bu da 5-6 metre akkaunt açken eken size hamasını kursat oldu. Ha bitti. Ne işte akkaunt bulsa telefonunuzda ne işte akkaunt bulsa hamasını kursat edip bitti. Evet yaptılar. Ha buldu buldu. Çınardım. Ki yine bir de sorum var dedim hani. Hop. Men yenge kechadan o'zi kod berishdi, do'st berishdi, men banaqiligi o'qishga. Men yenge o'quvchi edim-da. Hop. Menga aytishdiki, ana Iroda degan qiz aytdiki, anaqa dedilar. Emailingizga darsliklarni jo'natib yuborishadi. O'sha darsliklarni o'zingiz tayyorlanib, keyin отправить qilishingiz kerak bo'ladi. U darsdan o'tolsangiz, keyingi darsi beriladi sizga deb aytishdi. Men emailim ochilganda menda email bor, elektronniy pochtam. 2 kundan beri tekshiryapman, hech narsa kelayotgani ham yo'q-da. Men bu onlayn darslikni ozgina menga tushunarsiz bo'yapti, Zoom'da ham endi foydalanyapman. Hmm. O'shanga emailda kelsa, meni jiyanim bor, o'sha ozgina yordamlashib o'rgatib turarmidi deyapdim-da darslikka kelsa. O'sha qaysi kuni keladi darsim? Men qaysi kuni javobini yuborishim kerak, shug'ullanib degan narsani anaqasini topolmadim-da hali. Bizga o'zi avaz degan bola dars o'tadimi yoki boshqa odam o'tadimi deb. Sizda emailmi yoki Gmailmi ochganingiz? Nima ochgansiz? Oxiri nima bilan tugagan? Mail.ru bilan tugaganmi yoki gmail.com bilan tugaganmi? Salom olinglar. .com bilan tugagan. Gmail.com bilan tugagan bo'lsa, Gmail. Nima ishing bor? Gmail pochtaga xuddi hozir ko'rsatganimda SMS kelgan sizga. Sovqotman bilan. Ko'rdingizmi o'zi boshini? Mana Gmail degan joy bor. Aha. Gmail degan joyga kirdim mana hozir. Ha? Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. To'g'ri. Xo'p, buni ham xuddi shunaqa boyadagi qaysi akkauntda turganini aniqlab olishimiz kerak. To'g'ri yuborganimizmi yo'qmi? Mana burchida A turibdi, ko'ryapsizmi? Ko'rdim-a. O'shani ustiga bosamiz. Mana akkauntda. Xuddi shunaqa akkauntda. Siz qaysi akkauntingizni bergan bo'lsangiz, o'sha akkauntni bosasiz. Mana misol uchun. Bo'l, tushunarli. Men o'sha akkauntimni agar boshqa akkauntni bergan bo'lsam, o'shanga kelgan bo'ladi. Men o'sha akkauntdan kirib tekshirishim kerak bo'ladi. Mana xud mana bunaqa ko'rinishda keladi sizga, qarab turing. Mana bunaqa ko'rinishda keladi. Edu Dimark uzga qush kelibsiz. Mana ismingiz, ro'yxatdan o'tdingiz, email tasdiqlash turibdi, Gmail yuborgan Gmailingiz va sizning parolingiz turibdi. Ko'ryapsizmi? Ko'rmayapti. Aha. Email tasdiqlash deganga bosasiz. Aha. Platformaga kirasiz. Mana misol uchun email tasdiqlash. Hozir kiramiz. Mana salom beryapti. Aha. Mana bu yerda kichkinagina anketacha bor. Aha. O'zingiz uchun yozib qo'yishingiz mumkin telefon nomeringiz, shaharingiz, tug'ilgan yilingiz va avatarga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni o'zingizning rasmini qo'yib qo'yishingiz mumkin. Aha. Siz saqlanishni bosasiz. Keyin mana tagida shadowing2.0 deb yozilgan joy bor, ko'ryapsizmi? Shadowing2.0 bor, ha, turibdi. Shuni ustiga bosasiz. Aha. Mana chiqdi. Agar mana mana bitta sizga predlagat qilyapti tepada ko'rgan bo'lsangiz, Android telefoni bo'lsa, prilajeniya deganini skechat qilib oldingan predlagat chiqaradi. Mana shu platformalarda. Boyagi Chatium degan programma, shu yerdan ham skechat qilib olsa bo'ladi. Aa. Mana speaking recharge turibdi.
ko'rgan bo'lsanglar, mana birinchi dars, ikkinchi dars turibdi. Tegida qolgan darslar ham bor, bu yopiq hozir. Aha. Mana birinchi darsga kiramiz. Hozir 1 minut. Birinchi darsga kirdik mana. Mana bundan sal ko'tarsak, mana birinchi dars videosi. Birinchi dars videosi ko'rinmoqda. Aha. Ustiga bossak dars ko'ramiz. Mana bizda audio podcast eshitishimiz mumkin. Aha. Xo'p, mana darsni uyga berilgan vazifasini yuboradigan joyi. Ko'rindi? Ko'rindi, ko'rindi. Uyga vazifalarni shu yerdan jo'natamiz. Mana dabav faylga uyga vazifani yozamiz. Aha. Audioni tashlaymiz. Atprayt atchotni bosaveramiz. Qarang, menda savol bor endi-da. Hozir 1 minut. Qanday savol? Uyga berilgan vazifalar mana pastida ketadi. Mana. Ko'ryapsiz? Qarang, savolim bor edi menda bitta. Hop. Ko'rdim, ko'rdim. Qanday savol? Sonaka tushundingizmi? Ha, tushunaman, tushunaman. Kimni savoli bor edi? Savol bor edi. Hozir beshta chiqdi. Bitta-bitta beringlar. Qarang. Eshitmayman, gapirib turing. Faqatgina chatimdan saqlanib qoldim. Prosto 20-chi darsdan 25-chi darsgacha chiqdi. Uni oldingisi ham, keyingisi ham chiqqan yo'q. Siz level 2 misiz? 2. Level 2 man. Level 2larda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Men prosto hozir level 1 man deyman-da ham do'stim level 1 ga berilgan. Shuni tushunib ko'rsatdim. Hozir 1 minut level 2 ni ham ko'rsatib ketaman. U ham xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi level 2 ham. Faqat men lesson 1 bo'lmaydi-da. Eshitasizmi Shahzod? Eshitayapman, eshitayapman. Lesson 1 bo'lmaydi-da, lesson 20 degan yozuv bo'ladi. A, ko'rinishi bir xil. 25 gacha chiqdi. Ha, 25 gacha bo'ladi. Siz 20 ni bajarganingizdagi 21 ga do'stib beriladi. 25 ga borgunizcha yana keyingi darslarga do'stib beriladi. Ko'rishingiz uchun. Uning uchun siz uyga berilgan vazifalarni yuborib turing. Aha. O'qituvchi print qilgandan keyin chiqadi. Masha telefon bo'yicha savolingiz bormi? Telefon qilganingiz bo'yicha. Yo, lekin menda 20 ni qiyasdan keyin 21 ga do'stib keladi deyapti, lekin hozir 21 ga ham nima deydi, kira olyapman deb bilmadim. Kirdingizmi? Desam. Abdulloh aka. Manda ham taklif ham iltimos bor edi. Mana shu har bitta darsdan keyin pastida uyga vazifalarni imkoni bo'lsa yozib ketilsa, masalan, nima vazifa berildi, falon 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 narsa deganligi yozib ketilsa yaxshiroq bo'lardi. Sababi o'zim ham birinchi dars masalan ko'rib, ikkinchi darsni ko'rgandan keyin vazifalar nima ekanligini to'g'risi topishda qiynaldim-da, videoni o'zidan keyin men bu gruppadan aytgan ekanlar, gruppadan qidirib topdim-da masalan. O'shanga o'xshagan shunaqa narsa bo'lmasligi uchun har bitta darsdan keyin uyga vazifalar 1, 2, 3 masalan deb ketilsa aniq mana oson bo'lardi, agar imkoni bo'lsa. Men menda ham savol bor edi-da, hozir Gmail'ga o'sha edu markalar deyapsizlar-ku. Nimagadir kelmayapti menda o'sha. Ko'rdim. Nimaga deb bo'lyapti, tushunmadimmi? Xo'p, Gmailingizni yuborganmidingiz? Ha, yuborgandim. Birinchi boshqasini yuborgandim, keyin uni o'zgartirdim-da, yana boshqa yubordim deb aytdim. Sizga dastur berilgan deyapti, lekin kiryapman. Uchala Gmail'dan tekshirib ko'ryapman, hech narsa kelmayapti. Anaqiz nima edi? Misol hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Hozir 1 minut. Hozir jo'natoram.
Parol loginiz Gmail account yüz menge Telegram'dan yubara alış mı kazı? Telegram'dan sizde telefon rakamı saklan kaldım ama gider siz Telegram'dan çıkmadım menge. İrada peki Telegram'ın uzun saklan kalın çıkadı. İrada peki yönetken misiniz? İrada peki yönetken misiniz? Telegram'ın uzun saklan kalın. Ya hazır ben size kursatı verim ha. Ben işte hemen koru alırdı. Hazır bir mit. İrada peki yaşayayım ben. Koru alır. Ne miydi atış? Güzel. Ha? Güzel. Abdurrahman o güzel. Hazır. Ha. Hazır ben işte o zaman güzel Abdurrahman o dediğinde dostu verenuz koru alırız. Doğru mu? Yine doğru mu? Güzel Abdurrahmanova tur zeli etti mi? Ha, şunaqa. Hop. Hamay ko'rinmoqda darsa mana platforma. Ha, ko'rinyapti. De. Mana ko'rdingizmi? Mamitda yozib qo'yilgan. Bu o'quvchi bor degan. Bunga yuborilgan degan yozib chiqyapti mana. Tushundingizmi? Mana Go'zal Abdurahmonova. Mana Go'zal Abdurahmonovaga do'stib yuborilgan. Xuddi shu boyaga ko'rsatgan Gmailimga kirib, tekshirib ko'rishingiz kerak, Gmailingiz to'g'rimi yoki noto'g'rimi. Sizga mana do'stib yuborilgan. U ikkinchi emas, bir uchinchi martasi yuborishim. Tushundingiz-a? Ko'rdingiz-a o'zingiz ko'zingiz bilan. SMS anonim xabarlar ko'rdim. Hozir bir minut. Qaranglar. Mana yana telefon. Gmailga kiramiz. Hop. Telefon sal sekin ishlayapti. Mana men bizani bu hadiyachi SMS'larimiz. Men burchida tepada search degan joy ham bor, ko'rasizlarmi search? Qidiruv. Ko'rdik-a? Keyin mana burchida klaviaturaning eng tagida poisk degan anu belgi bor. Qidiruv degan. Mana qidiramiz, ko'rdingizmi? Edu deb yozdim, poisk berdim, edu bilan bo'lib kelgan SMS'lar chiqyapti mana. Ko'rindim, qidirish. Mashinaga qilib qidirib ko'rsanglar bo'ladi, bu oson bu. Agar bunaqa qilib qidira olmayman desanglar, men tepada 3 ta nuqta turibdi, mana 3 ta chiziqcha. 3 ta chiziqcha ko'rayapdim. Tamam, tamam. Shuni bosamiz. Mana bu yoni, mana chiqdi. Ayya, dars dedimiz. Chiqyapti. Mana mana shu tegi spam degan joyga ham tushishi mumkin. Mana spam deb turibdi-ku. SMS ham kelishi mumkin. Hammasi joyiga ham kirib ko'rishimiz kerak. Hamma pochta degan joy bor mana. Bunga ham kirib ko'ramiz mana. Ko'rasizlar, bu yerda boshqa SMS'lar ham kelgan mana. Yuborganlarimiz mana. Mana promotion degan joyda ham bo'lishi mumkin.
kirib ko'raveramiz hamma yoqqa. Mana bu yerda ham kelgan. Moshinda bo'ladi. Agar topolmasa betlarga kirib ko'raveramiz. Agar bunda ham chiqmayotgan bo'lsa, agar bunda ham chiqmayotgan bo'lsa, mana burchakda A degan yozuvni ustiga bosamiz. To'g'rimi yoki noto'g'rimi ko'ramiz, qaysi pochtada turganimizni ko'ramiz. Mana hamma pochtada turibman men hozir. Ko'rmayapti-da Google account degan yozuv turibdi. Shu pochtadan ichida kelgan SMS'larni ko'ryapman faqat. Misol uchun boshqasiga kiradigan bo'lsa, mana men Abdulloh deganningga kirdim. Mana bunda unaqa SMS'lar yo'q. Ko'ryapsizmi? Ko'rdim. Bitta men qidirib ham topa olmayman uni. Chunki men boshqa profilda turibman. Mana yana bosdim. Ko'rdingizmi mana? Ko'rdim. Boyaga qaytdim mana yana. Boyaga qaytdim mana birinchisida turibdi SMS. Mana shu tepadagiga e'tibor berishingiz kerak, chunki boshqa pochtada turgan bo'lishi mumkin bu. Sizlar Mamitga kirib qidirasizlar, topa olmaysizlar, chunki Mamitdagini boshqa pochtada turganini bilmasligingiz mumkin. Keyin kecha mana misol uchun yana bitta muammo bo'ldi. Mana pochta yozilgani, pochtani yozib jo'natayotganda to'g'ri yozib jo'natishingiz kerak. Kecha bitta pochta keldi. Mana sabachka belgisi, mana 88 dan oldinga o'tib qolgan. Sabachka oldinda 88@gmail.com bo'lib qolib jo'natib yuborishgan bizaga. Xato kelgan. O'zligi xato jo'natishgan. I pochtanga pochtaga SMS kelmayapti deyshyapti. Screenshot qilib tashlashyapti. Ikkalasini bir-biriga solishtirib ko'rsa, noto'g'ri yozishgan o'zligi. Shu narsaga ham e'tibor beringlar. gmail.com mana oldida sabachka bo'ladi. Yana nima savolingiz bor? Yana nima savol bor? Menda savol bor edi-da yana bitta. Xo'p. Menda bor, menda. Xo'p. Siz aytdingizki, misol uchun 20-chi dars bo'lsa, shuni ko'rsa 21-chi darsga keyin do'sib keladi deysizmi? Xo'p. Lekin misol uchun hozir menda chat yumni ochganman. Birdan 25-gacha bo'lgan darsim bemalol hammasini ko'ra olaman. 5ta darsni, 5ta darsdan keyin qolgan 5ta dars buni tugatsam, keyin do'sib keladim. Siz hozir chat yumga kirib, 5ta darsni ko'ra olaman deysizmi? Ne? Albatta kirib ko'ringchi. Qashda telefonni mundoq ko'rsating. Hozir. Xo'p, xo'p. Mana ko'rinadim, hozir yorqisin. Al ko'rmasdingmi? Ana yo 22 23 20. Yo, buni siz ko'raverasiz, ichiga kirib ko'ra olmaysiz-ku. Ne dasturpeni yozib qo'yibdi? O'qib ko'ring. Ne dasturpen degan yozuv bormi? Bor, bor. Ha? Bu ne dasturpen? Faqat sizga prosta yozuv ko'rinaveradi. Lekin darsni ichiga kirib darsni ko'ra olmaysiz. Qachon ko'rishingiz mumkin? Ne dasturpen emas, dasturpen degan yo'q. Aha, prosta bo'ladi. Prosta spesifik. Tushundingiz? Tushundim. Aha, tushundim bo'ldi. Yana kimda qanaqa savol bor? Menda bitta savol bor edi, mumkin bo'lsa. Mana hozir haligi audio zadaniyalar bor-ku, audio zadaniyalar. Audioni qanaqa uni uchun maxsus bir haligi noutbukda bitta programma skajat qo'lish kerakmi audio yozish uchun yoki shu qanaqa qilinadi shuni bitta aytib olsangiz. Xo'p, mana Telegramda audio yozasiz, yo'q Telegramda yoki misol uchun oz ko'rsatib beraman telefondan. Endi telefondan obязательно telefonda yozish kerakmi yoki kompyuter o'zida masalan qilgan vaqtda? Endi telefon qulayroq. Qulayroq. Ha? Kompyuter anaqada? Kompyuterdan ham qilsangiz bo'ladi. Telefonga misol uchun Telegramga kirasiz, audio yozasiz. Audio yozish bor, oddiy audio, голосовой сообщение. Ha, to'g'ri. O'shani голосовой сообщение yozasiz, uni siz сохранить qilasiz голосовойga. O'zingizga, faylingizga. Faylga сохранить qilganingizdan keyin internetga kirganda, xo'p, sayti bor o'zini. Ko'rsatib beraman hozir. Birinchi telefondan ko'rsatib bera qoling. Xo'p. Telefonda mana misol uchun diktofon degan joyi bor, to'g'rimi?
Hamani telefonda diktofon bor. Diktofon. Mana shu diktofonga yozib faylga joylasanglar bo'ladi. Eng osoni shu. Keyin shundan olib qo'yiladi keyin-a? Ha, shundan buni mana misol uchun zapisni bosasiz, sag'ranish qilasiz. O'zingizga anu topishga osonroq bo'ladigan joyga sag'ranish qo'yasiz-da, shunda o'sha platformaga joylab qo'yasiz. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Telegram variantini ham ko'rsataman hozir sizga. Hop, Telegramda misol uchun audio yozdik. Audio yozganimizdan keyin u audioni saqlanib qilganimizdan keyin u fayli boshqacha fayl bo'ladi, ya'ni MP3 bo'lmaydi. MP3ni saqlanib qilmaydi Telegram. Shuning uchun biz nima qilamiz? U ko'rinmayaptimi? Mana shu sayt mana OGG degan formatda saqlanib bo'ladi audio Telegramda. OGG to MP3 deb enterni bosamiz. Mana chiqib keladi. Yozib qo'yibdi mana online free degan. Free degani tekin bu. Tekin bunaqa saytlar juda ko'p. Misol uchun bosamiz ustiga. Xo'p, mana choose file deganda faylni bosamiz. O'sha audioni saqlanib qilib qo'ygan joyimizda Telegramda yuborgan audioyimizni misol uchun moy fayliga saqlanib qilamiz. O'shani mana shundan topamiz, qidirib joylab qo'yamiz. Endi mana hozir bunaqa audio biz audioni bosamiz, zagruzka qiladi mana. Bitta anu konverterni bosaveramiz, MP3 qilib beradi bizaga. Uni keyin sketchat qilib olamiz. Ke platformaga joylaymiz. Bu juda qiyinroq sal. O'shaning uchun hozir. Shu diktofon qulayroq ekan. O'shaning uchun diktofon qilganimiz yaxshiroq. Ha, osonroq ekan diktofon. Mana endi Abdulloh aka o'sha diktofonda yozilgan hozir savol ber. Hozir bir minut. Savolim bor deyapsizmi? Ha, ha. O'sha diktofonda buni aytdim-ku, diktofonda yozganimni saqlanib qildim. Trend completed bo'ldi, yashil bo'lib chiqdi, lekin mana siz aytyapsiz chiqmayapti u narsa deyapsiz-da. Lekin menda completed bo'ldi deb chiqdi. Men hozir yana kiryapman, yana ko'rsatyapti menga uje turibdi deb, lekin sizda yo'q-da. Qanaqa nimaga shunaqa bo'layaptimi tushunmadim. Text chiqyapti lekin. Xo'p. O'sha bitta ko'rsatib bera olasizmi agar iloji bo'lsa? Ko'rinmayaptimi ekran? Qarang, mana bittadan ham jo'natsangiz bo'ladi. Sizga yana bitta variant. Shohruh Haydarov edi. Hozir topamiz Shohruh Haydarovni. Mana Shohruh Haydarov, to'g'rimi? Sizniki. Hozir. Qarang, mana bitta dabavit kommentariy atvet degan joyini ko'ryapsizmi? Ha, ko'rdim, ko'rdim. Mana burchida mana anu ko'ryapsizmi smaylik yonib turgan narsani? Ha. Ustiga bosamiz. Ko'rdingizmi? Fayl tanlasangiz bo'ladi. Ha, bo'ldi, tushunarli. Mana. Mana misol uchun qurru muzikasini qo'yib qo'yamiz. Ziki yo'q. Hatta qo'yilikcha. Mana ko'rdingizmi? Ana tepadagi joydan yuborganingiz qulayroq.
Mende ben hazır uyga vazifeni yubordum. Prenisni bossalar maniki menga keyin do'sti boshlar ekan. Bari. Xo'p, yana nima bor savollar? Bitta savol bor yana. Mumkin bo'lsa, mana masalan, hozir level 2 uroven bo'yicha mana gapiradigan bo'lsak, masalan, bugun mana bitta dars bo'ldi deylik, keyin uyga vazifa berildi. Masalan, qanaqadir bir sabablarga ko'ra men uyga vazifani bajara olmay qoldim. I ertadan keyin indinga yana bitta dars endi bo'ladi. U darsda uje men qatnasha olmaymanmi yoki men qatnashamanmi qanaqa bo'ladi endi bu buyog'i? Uyga vazifa bajara olmagan bo'lsa do'stim yo'q u keyingi darsga uje. Xo'p, 2 kunda uyga vazifa yuborilmasa, 2 kunda uyga vazifa yuborilmasa keyingi dars uchun sizga o'zi avtomatik do'stib ochiladi. Lekin qop ketasiz darsdan, bu o'zingizga minus bo'ladi. Orada 6-chi darsdan keyin chiqadigan imtihondan ham o'ta olmay qolishingiz mumkin. Buning uchun har bitta berilgan darsni uyga vazifasini iloji boricha o'z vaqtida yuborish kerak. Ya'ni shu belgilangan 1 soatdan vaqt yetmaydi menimcha. To'g'ri. Imtihondan masalan qanaqadir bir ball sistema bo'ladimi yoki qanaqa masalan o'tadi, o'ta olmay qoladimi shu dalshi yana davom etadimi dars o'ta olmay qolsa shu vaqtda ham bir ikki og'iz aytvoring. Buni endi Avaz akaning o'zlari aytib beradi. Imtihon to'g'risida. U o'qituvchini anaqasi. Ha, tushunarli. Xo'p, rahmat. Texnik yana qanaqa savollar bor mana shu yerda? Kimdan tushmagan bo'lsa, savol olinglar. 7 minut vaqtimiz qoldi deb o'shanga aytaman. Aytdim, bugun darsam. Yaxshi eshitilmadi. Yaxshi eshitilmadi, boshqatdan savol bering. Bormi savollar? Boshqa yo'q shekilli. O'z hammasi bo'ldi, yana savollar bo'lsa anaqa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog' bo'ling, yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Gapiravering, eshitamiz. Men yangi qo'shilgan edim, bugun qo'shildim. Xo'p. Xo'p, boshdan ketdingmi? Nimadan boshlaymiz? Boshdan ko'rdingizmi yo hozir qo'shildingizmi betga? Hozir hozir qo'shildim. Agar hozir qo'shilgan bo'lsangiz, men Zoom zapsini yozib olaman. Zapsini gruppaga tashlab qo'yaman. Aha. Bemalol ko'rib olasiz. Xo'p, rahmat. Xo'p. Ha, bitta savol bor edi. Chatium bo'yicha bu programmani ham skachat qilib qo'yish kerak-a? Nimaga? Ishlatiladimi bu ham Chatium programma yoki? Chatium bu osonroq programma, telefondan boshqariladigan oson programma bu. Ha, bu telefon uchun kerak asosan. Ha, Chatium telefon uchun. Ha. Programmada ishlatasiz, bemalol platforma chiqadi. Platformani oson ishlatasiz. Ha. Qulay bu. Yaxshi, xo'p. Agar savollar qolmagan bo'lsa, hozir chatda savol bor ekan, menga telefonim chiqib yana o'zi kiryapti.
Xo'p, Rustam va Gulayxon degan nimaga men telefonim chiqyapti, yana o'zi qaytib kiryapti degan savol beribdilar. Bular internetlaridan, o'zi Zoomda agar internet slabiy bo'lsa, chiqarib yuboradi tashqariga, yana qaytarib kirgizadi. Internetlari birato'la yo'q bo'lib qolsa, nima o'tib yuboradi? Agar ovoz kelmayapti deb yozishayotgan ekan, ovoz kelmayotgan bo'lsa, men burchakda naushnikning rasmi bor telefonda. Ko'rinishda o'sha naushnik ustiga bitta bosganda oq yozuv chiqadi. Oq yozuvning ustiga bitta borsa, bosilsa ovoz eshitiladi. Xo'p, hammasi savol tugagan bo'lsa, bugungi anaqani tugatamiz. Videosini xudo xolis tashlab qo'yamiz birgacha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, katta akam. Rahmat. Rahmat sizga. Xo'p.